Assalomu alaykum. Online repetitor ko'rsatuvida bugun biz siz bilan fizika fanidan test topshiriqlarini bajarib, fizikadan olgan bilimlarimizni boyitamiz. Bugungi mashg'ulotimizni boshlashdan oldin keling, o'tgan sondagi uyga vazifa ruknida berilgan test topshiriqlarining javoblarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Siz ham o'z javoblaringizni bizning javoblarimiz bilan solishtirib boring. Bugun ham biz siz bilan tezlik va uning birliklari, o'rtacha tezlik hamda nisbiy tezlikka doir bir nechta test topshiriqlarini birgalikda tahlil qilamiz. Demak, tezlik bu jismlarning vaqt birligi ichidagi bosib o'tgan yo'liga aytiladi. Jism turli tezliklarda harakat qilgan bo'lsa, albatta biz uning o'rtacha qiymatini olamiz. Agar jism harakati davomida yo'lning teng yarmini boshqa tezlikda, qolgan yarmini boshqa tezlikda bosib o'tgan bo'lsa, biz albatta uning o'rtacha qiymatini olishimiz lozim. Demak, tezlik formulasiga ko'ra v teng bo'ladi s umumiyni biz t umumiyga bo'lishimiz lozim. Ya'ni bu yerda s umumiy, demak, jism yo'lning teng yarmini, ya'ni s 1 teng s taqsim 2 deb oladigan bo'lsak, qandaydir v 1 tezlik bilan bosib o'tdi. Xuddi shunday yo'lning qolgan yarmini s 2 deb oladigan bo'lsak, u ham s taqsim 2 ga teng bo'ladi va uni v 2 tezlik bilan bosib o'tdi. Agar bizga o'rtacha tezlikni topish berilgan bo'lsa, albatta biz ularning o'rtacha qiymatini olishimiz lozim. Ya'ni bunda s umumiy bu s1 ning s2 ga qo'shilganiga teng bo'ladi. T umumiy t1 qo'shuv t2. Ya'ni yo'lning birinchi qismini qancha vaqt davomida bosib o'tgan bo'lsa, yo'lning ikkinchi qismida qancha vaqt sarflagan bo'lsa, ularning yig'indisini olamiz. Bu t umumiy deb ataladi. Va biz belgilaganlarimizga qarab formulalarni keltirib olishimiz mumkin. Shunga o'xshagan masalada quyidagicha bo'ladi. Biz s1 ni s taqsim 2 deb olganmiz.
S2-ni ham S taqsim 2 deb olganmiz. Bu yerda T1 tezlik formulasiga ko'ra S1 bo'lib V1 ga teng bo'ladi. Yozamiz S1 bo'lib V1 qo'shamiz S2 bo'lib V2. S1 S2 larni esa S bo'lib 2 bilan belgilab olganmiz. Albatta ularni joyiga qo'yamiz. Ya'ni e'tibor bering, bu yerda umumiy maxrajga keltirsak, 2 S bo'lib 2 ga teng bo'ladi. Pastda S bo'lib 2 bo'lsa, ya'ni yozamiz S bo'lib 2 V1. Qo'shamiz S bo'lib 2 V2. Umumiy maxraj 2 V1 ko'paytirilgan V2 ga teng bo'ladi. Ikkilar qisqarib ketadi. Yuqorida faqat S qoldi, pastda. Demak, ikkilar qisqarib ketdi va umumiy maxraj bersak 2 V1 V2 ga teng bo'ladi. Bu tomoniga V2 ko'paytirilgan S qo'shamiz V1 ko'paytirilgan S va S larni qafsdan tashqariga chiqaramiz. S lar qisqarib ketgandan so'ng 2 V1 V2 bo'lamiz. Pastda V2 qo'shuv V1 ga teng bo'ladi. E'tibor bering, agar jism biron bir yo'lning teng yarmini boshqa tezlikda, qolgan yarmini boshqa tezlikda bosib o'tgan bo'lsa, biz albatta uning o'rtacha qiymatini oladigan bo'lsak, xuddi shu formula yordamida aniqlanadi. Va biz agar yo'lning teng yarmini emas, qandaydir qismini, qandaydir tezlik bilan bosib o'tgan yo'ldagi masala bilan duch kelsak, albatta ushbu formuladan foydalanamiz. Ya'ni S umumiyni T umumiyga bo'lamiz va belgilaganlarimizga qarab masalani ishlashni davom ettirsak bo'ladi. Keling, ana endi ushbu o'rgangan formulalarimiz yoki olgan ma'lumotlarimizdan foydalanib, bir nechta test topshiriqlarini birgalikda bajarib ko'ramiz. Tayyor bo'lsangiz, boshlaymiz. Bizda birinchi test topshirig'i. Savolni o'qiyman, diqqat bilan eshiting. Daryodagi qayiqning oqim bo'ylab va oqimga qarshi tezliklarining o'rtacha qiymati 3 km taqsim soatga teng. Harakat vaqtlari esa bir-biridan 2 marta farq qiladi. Qayiqning turg'un suvdagi tezligi necha kilometr taqsim soatga teng? E'tibor bering, bu yerda daryodagi qayiqning oqim bo'ylab va oqimga qarshi tezliklarining o'rtacha qiymati berilgan. Demak, bizga ma'lum o'rtacha qiymati, qayiqlarning o'rtacha qiymati ma'lum 3 km taqsim soatga teng. Ya'ni V o'rtacha teng 3 km taqsim soatga teng ekan. Harakat vaqtlari esa bir-biridan 2 marta farq qiladi. Demak, biz uni yozishimiz mumkin T2 teng 2 T1 ga. Va biz topishimiz lozim qayiqning turg'un suvdagi tezligini. Demak, buni biz V qayiq, ya'ni VQ deb belgilab olsak bo'ladi. Albatta, ushbu ma'lumotlardan foydalanib biz masalani ishlasak bo'ladi. Bizda javoblar variantida A 6 ga teng, B 27 bo'lib 8 ga teng, D 9 bo'lib 8 ga teng va E javobda 15 bo'lib 4 ga teng. Keling, ushbu test topshirig'ini berilganlarni yozib, masalani birgalikda ishlab olamiz. Demak, masala shartidagi berilganlarni yozamiz. Berilgan va o'rtacha berilgan bizga. Demak, o'rtacha tezligimiz ma'lum 3 km taqsim soatga teng. T2 ni biz tenglashtirib oldik 2 T1 ga. Va bu yerda oqimning tezligini VO deb belgilab oladigan bo'lsak, qayiqning tezligi VQ ga teng. Biz topishimiz lozim VQ ni. Keling, formulasini yozib, masalani birgalikda ishlab olamiz. Demak, ularning bosib o'tgan yo'lini oqim bo'ylab hamda oqimiga qarshi formulasini yozib olamiz. S1 va S2 teng bo'lganligi uchun ularni S deb belgilab olaman. Ya'ni V qayiq qo'shamiz V oqim ko'paytiramiz T1 ga. S2 xuddi shunday S deb belgilab oldik. V qayiqdan ayiramiz V oqimni ko'paytiramiz T2 ga. E'tibor bering. Bu yerda formulalarimizni o'zaro tenglashtirib olsak bo'ladi. Demak, V qayiq qo'shuv V oqim ko'paytiramiz T1 ga, tenglashtirib olamiz V qayiq ayru V oqim ko'paytiramiz T2 ga. E'tibor bering, masala shartida biz T2 T1 larni belgilab olganmiz. Albatta, bu yerda biz belgilashlarimizni kiritib olsak, masalani ishlashimiz osonroq bo'ladi. Demak, V qayiq qo'shamiz V oqimga, T1 ni shunday qoldiramiz, tenglashtirib olamiz V qayiq ayru V oqim
ko'paytiramiz. Demak, t ikini 2 t 1 ga teng deb olganmiz. Demak, 2 t 1 yozib oldik. Bu yerda t 1 lar qisqarib ketadi. Buni siz yaxshi bilasiz va qolganlarni yozib olishimiz mumkin. Bu yerda v q qo'shuv v oqim teng bo'ladi. 2 ni ko'paytirib chiqsak 2 v q ayro 2 v oqimga teng bo'ladi. E'tibor bering, bu yerda v oqim qo'shamiz 2 v oqimni. Tenglashtirib olamiz. 2 v qayiq ayramiz v qayiq. 2 v 0 ga v 0 ni qo'shsak 3 v 0 ga teng bo'ladi. Teng bo'ladi 2 v qayiqdan v qayiqni ayirsak v qayiqga teng bo'ladi. Ya'ni qayiqning tezligi 3 v 0 ga teng ekan. Demak, biz siz bilan v qayiq 3 v 0 ga tengligini bilib oldik. Ana endi o'rtacha tezlikni topish formulasiga ko'ra hisoblab olamiz. Demak, v o'rtacha teng ekan s umumiyni t umumiyga bo'lamiz. Bu yerda biz s umumiy uchun yozamiz. S1 qo'shuv s2, t umumiy uchun t1 qo'shuv t2 deb yozamiz. Demak, biz s1 uchun belgilab olganmiz v qayiq qo'shuv v oqim ko'paytirilgan t1 qo'shamiz v qayiq ayro v oqim ko'paytiramiz t2 va bo'lamiz t1 qo'shuv 2 t1. Nima uchun 2 t1 deb yozdim? Chunki bu yerda biz t2 ni 2 t1 deb belgilab olganmiz va bu yerda ham biz 2 t1 bilan belgilab olsak va t1 lar qavsdan tashqariga chiqadi, natijada t1 qavsning ichiga qoladi. V qayiq qo'shuv v oqim qo'shuv, demak 2 qolganligi uchun 2 v qayiq bo'ladi. 2 v qayiq ayro 2 v 0 qavsni yopamiz, pastda qoladi 3 t1. T1 lar qisqarib ketadi, natijada e'tibor bering, o'rtacha tezligimiz 3 v qayiq minus v 0 ga teng bo'ldi. Yozamiz, v o'rtacha teng bo'ldi 3, demak 2 va 1 3 bo'ladi. 3 v qayiq ayro v 0 pastda 3 ga teng va o'rtacha tezlik qiymati bizga ma'lum edi, 3 ga teng bo'ladi. Yozamiz, pastda 3, 3 ni ko'paytiramiz v qayiq 3 v 0 ga teng edi. Ko'paytiramiz 3 v 0 ayro v 0. E'tibor bering, bu yerda 9 v 0 ayro v 0 ga teng bo'ladi, bo'luv 3. Ya'ni 8 v 0 bo'luv 3 ga teng. E'tibor bering, bu yerda v 0 ni topadigan bo'lsak, v 0 teng bo'ladi. 3 ni 3 ga ko'paytiramiz, 9, 9 ni 8 ga bo'lamiz. Demak, 9 ning 8 ga nisbati. Lekin bizda noma'lum v q edi. Demak, v qayiq teng bo'ldi 3 v 0 ga. V 0 ning qiymati ma'lum bo'ldi, ya'ni 9 bo'luv 8 ga teng. Yozamiz, 3 ko'paytirilgan 9 bo'luv 8. Demak, 3 ni 9 ga ko'paytiramiz, 27 bo'luv 8. Bizda to'g'ri javob qayiqning tezligi 27 bo'luv 8 ga teng bo'lishi lozim ekan. Keling, ana endi ushbu javobni yuqoridagi test topshirig'ining javoblari bilan solishtirib ko'ramiz. E'tibor bering, bizda to'g'ri javob mavjud. B varianti 27 bo'luv 8 ga teng. Ushbu test topshirig'ining to'g'ri javob varianti B varianti ekan. Sizda ikkinchi savol. Poyezd yo'lning birinchi yarmini ikkinchi yarmiga nisbatan 8 marta katta tezlikda o'tdi. Agar poyezdning butun yo'l davomidagi o'rtacha tezligi 32 km taqsim soatga teng bo'lsa, yo'lning ikkinchi yarmidagi tezligi necha kilometr taqsim soatga teng bo'ladi? E'tibor bering, bu yerda poyezd yo'lning birinchi yarmi deyilgan. Ya'ni jism yo'lni teng ikki qismga bo'lib harakat qilgan bo'lsa, teng yarmini boshqa tezlikda, qolgan yarmini boshqa tezlikda bosib o'tgan ekan. Ya'ni ular bir-biridan 8 marta farq qiladi, ya'ni 8 marta katta. Shu joyga e'tibor berishimiz lozim va bu yerda yo'l davomidagi o'rtacha tezlik berilgan 32 km taqsim soatga teng. Biz topishimiz lozim yo'lning ikkinchi yarmidagi tezligini.
ya'ni V2 ni topishimiz lozim. Keling, ushbu test topshirig'ini bajarish uchun masala shartida berilgan kattaliklarning son qiymatlarini, ya'ni berilganlarni yozib, ishlashni davom ettiramiz. Demak, berilganlarni yozamiz. O'rtacha qiymati berilgan, berilgan. Poyezdning o'rtacha tezligi berilgan va o'rtacha deb belgilab olamiz. Bu teng edi 32 km taqsim soatga. Va V1 teng 8 V2 ga. E'tibor bering, poyezd yo'lning teng yarmini deyilgan. Ya'ni biz S1 ni teng deb olamiz S taqsim 2, S2 ni teng deb olamiz S taqsim 2 ga. Biz topishimiz lozim V2 ni. Demak, jism yo'lning teng yarmini boshqa tezlikda, qolgan yarmini boshqa tezlikda bosib o'tgan. S1 va S2. Formulasini yozamiz. Albatta, o'rtacha tezlikni topish formulasidan foydalanamiz. V o'rtacha teng bo'ladi. Biz yuqorida bu formulani keltirib chiqardik, ya'ni S umumiyni T umumiyga bo'lamiz. S1 qo'shuv S2 teng bo'ladi T1 qo'shuv T2 ga. S1 ni belgilab oldik, ya'ni S taqsim 2 qo'shuv S taqsim 2 bu teng bo'ladi S2. T1 ni T2 ga qo'shganini ham belgilab olamiz, ya'ni S1 bo'luv V1 qo'shamiz S2 bo'luv V2. Va biz S1 ni belgilab olganmiz, S bo'luv 2V1 qo'shamiz S bo'luv 2V2. Va natijada umumiy maxrajga keltiramiz. V o'rtacha teng bo'ladi. E'tibor bering, S'lar qisqarib ketadi. Qoladi 2V1 V2 V2 qo'shuv V1. Bizda o'rtacha qiymat ma'lum. Lekin biz topishimiz lozim V2 ning qiymatini. E'tibor bering, bizda yana nima noma'lum? Albatta, V1 ning qiymati noma'lum. Lekin masala shartiga e'tibor beradigan bo'lsak, biz uni V1 teng 8 V2 deb belgilab olganmiz. Albatta, ushbu belgilashlarimizni kiritib olamiz. Yozamiz 2 V1 ning o'rniga 8 V2 deb yozamiz. Ko'paytirilgan V2 bo'lamiz V2 qo'shuv 8 V2. E'tibor bering, bu yerda yozamiz 16 V2 kvadrat bo'ladi. Pastda 9 V2. V2 V2 kvadrat bilan qisqarib ketadi va qoladi 16 V2 bo'luv 9. O'rtacha qiymat ma'lum. Yozamiz 32 teng bo'ladi 16 V2 bo'luv 9 ga. Bu yerdan V2 ning qiymatini biz hisoblashimiz mumkin. Albatta, V2 teng bo'ladi 9 ni ko'paytiramiz 32 ga, bo'lamiz 16 ga. Natijada V2 ning qiymati ma'lum bo'ladi. Demak, hisoblaydigan bo'lsak, 32 bilan 16 qisqaradi 2 tadan va 9 ni 2 ga ko'paytirsak 18 ga teng bo'ladi. Demak, V2 ning qiymati 18 km taqsim soatga teng ekan. Biz ushbu javobimizni yuqoridagi test topshirig'ining javoblari bilan solishtirib ko'ramiz. Demak, e'tibor bering, bizda to'g'ri javob mavjud. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, A javobda 18 km taqsim soat berilgan. To'g'ri javob varianti A javob ekan. Bizda 3-savol. E'tibor bering, savolni o'qiyman. Elektropoyezd yo'lning 3dan 1 qismini 5 metr taqsim sekund tezlik bilan, qolgan qismini esa 72 km taqsim soat tezlik bilan bosib o'tgan bo'lsa, uning o'rtacha tezligini toping. Demak, e'tibor beradigan joyimiz bu yerda yo'lning 3dan 1 qismini degan joyi. Ya'ni yo'lning 3dan 1 qismini. Biz yuqoridagi masalada yo'lning teng yarmini deb ishlagan edik. Ana endi ularning tezligiga e'tibor beradigan bo'lsak, birinchi tezlik 5 metr taqsim sekundga teng, ikkinchi tezlik esa 72 km taqsim soatga teng. Biz topishimiz lozim o'rtacha tezlikni. V o'rtacha teng bo'ladi S umumiy bo'luv T umumiy. Berilganlarni yozib, masalani birgalikda ishlashni davom ettiramiz. Demak, berilganlarni yozib olamiz. Berilgan. E'tibor bering, S1 teng S bo'luv 3 bo'ladi. Chunki yo'lning 3dan 1 qismini deyilgan. Va V1 teng bo'ladi 5 metr taqsim sekund. S2-chi? S2 teng bo'ladi 2S taqsim 3 ga. Ya'ni uning qolgan qismi
3dan 1 qismini v1 tezlik bilan bosib o'tgan bo'lsa, qolgan 3dan 2 qismini v2 tezlik bilan bosib o'tgan. Bizda v2 ning qiymati 72 km taqsim soatga teng. Albatta, uni biz metr taqsim sekundda ifodalaydigan bo'lsak, 20 metr taqsim sekundga teng bo'ladi va topishimiz lozim v o'rtachani. Qanday o'rtacha tezlikda harakat qilgan? Yuqorida bunga o'xshagan masalan biz ishladik, faqat unda biz yo'lning teng yarmini deb olgan edik. Bu yerda esa yo'lning 3dan 1 qismini deyilgan. Xuddi shunday formulasini yozamiz va keltirib chiqaramiz. Demak, v o'rtacha teng bo'lishi kerak. S umumiy bo'lu t umumiy. S umumiy bu S1 qo'shuv S2, t umumiy t1 qo'shuv t2 ga teng. Va belgilaganlarimizni biz formulaga qo'yamiz. S1 uchun yozdik S bo'lu 3. S2 uchun yozdik 2S bo'lu 3. Pastda yozamiz. S1 ning V1 ga nisbati qo'shuv S2 ning V2 ga nisbati. E'tibor bering, bu yerda umumiy maxrajga keltirsak, 3S bo'lu 3 ga teng bo'ladi va uchlar qisqarib ketadi, yuqorida S ning o'zi qoladi. Pastda belgilab olamiz. S taqsim 3V1 qo'shuv S taqsim 2S taqsim V2 bo'ladi. 3 ham bor. Va uni umumiy maxrajga keltirsak, S taqsim pastda 3 V1 V2 umumiy maxraj beradigan bo'lsak, bu tomonga V2 ni ko'paytiramiz, bunga V1 ni. V2 S qo'shuv 2 V1 S. Va S larni qasdan tashqariga chiqarsak, qisqarib ketadi. Natijada o'rtacha tezlik V o'rtacha teng bo'ladi. 3 V1 V2 bo'lu V2 qo'shuv 2 V1. Demak, bizda V2 V1 ning qiymatlari ma'lum. Biz masala shartida berilgan kattaliklarning son qiymatlarini qo'yib hisoblashimiz mumkin. Keling, son qiymatlarini qo'yib hisoblaymiz va natijani birgalikda kuzatamiz. Demak, 3 ko'paytiramiz. V1 5 metr taqsim sekundga teng. Ko'paytiramiz. V2 20 metr taqsim sekundga teng. Pastda yozamiz. V2 ning qiymati 20 metr taqsim sekundga teng. Qo'shamiz 2 ko'paytirilgan 5 metr taqsim sekund. Demak, hisoblab chiqadigan bo'lsak, natijada 10 metr taqsim sekundga teng bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, o'rtacha tezlik 10 metr taqsim sekundga teng ekan. Keling, biz ushbu javobni yuqoridagi test topshirig'ining javoblari bilan solishtirib ko'ramiz. E'tibor bering, bizda to'g'ri javob bor, ya'ni A variantda 12.5 metr taqsim sekundga teng, B variantda 10 metr taqsim sekundga teng, D da 38.5 metr taqsim sekundga teng va E variantda 18 metr taqsim sekundga teng. Demak, to'g'ri javob 10 metr taqsim sekundga teng ekan. Bizda 4-chi test topshirig'i. Agar poyezd masofaning 4dan 1 qismini v tezlik bilan, yo'lning qolgan qismini 2 v tezlik bilan bosib o'tgan bo'lsa, uning shu yo'l davomidagi o'rtacha tezligi qanchaga teng bo'ladi? E'tibor bering, bu yerda masofaning 4dan 1 qismi deyilgan. Demak, biz yuqorida yo'lning 3dan 1 qismini hisoblab olgan edik. V tezlik bilan bosib o'tgan, qolgan qismini 2 v tezlik bilan bosib o'tgan. Biz topishimiz lozim o'rtacha tezlikni. Keling, ushbu test topshirig'idagi masalani ham berilganlarni yozib, birgalikda ishlashni davom ettiramiz. Demak, berilganlarni yozib olamiz. Berilgan yo'lning 4dan 1 qismini, ya'ni bunda S1 teng bo'ladi S taqsim 4. Xo'sh, aytingchi, bu yerda S2 nechiga teng bo'ladi? To'g'ri, chunki qolgan qismi bo'ladi va bunda biz yozamiz S2 teng 3S taqsim 4 ga teng bo'ladi. V1 bu V ga teng, V2 esa 2V ga teng. Biz topishimiz lozim o'rtacha tezlikni. E'tibor bering, biz bunga o'xshagan masalalarning barchasida o'rtacha tezlikni topish uchun albatta S umumiyni T umumiyga bo'lishimiz lozim. Faqat agar biz masala shartida berilganlarni to'liq tushunmasak, agar ularning belgilashlarini to'g'ri yozmasak, masalaning formulasini noto'g'ri keltirib chiqaramiz. Keling, ushbu masalaning yechimini ham birgalikda ko'rib chiqamiz. Demak, V o'rtachani topish uchun biz S umumiyni T umumiyga bo'lishimiz lozim. Bu yerda S1 ni biz S taqsim 4 deb belgilab oldik, S2 ni 3S taqsim 4 deb belgilab oldik. T1 qo'shuv T2. Ya'ni bularni ham biz belgilab olamiz. Keling, T1 va T2 larni alohida hisoblab olamiz. Demak, T umumiy teng bo'ladi. T1 ni
S1 bölü V1 de bolamız. Qoşamız S2 bölü V2. Va bu yerda S ni biz belgilab oldik. S bölü 4 V1 qoşamız S2 ni 3S bölü 4 V2 de belgilab olamız. Va umumiy maxraj keltirsek, e'tibor bering, bu umumiy maxraj 4 V1 V2. Yuqorida yozamiz S V2 qo'shuv 3 S V1. Va V o'rtachaning formulasiga olib borib qo'yamiz. Natijada yuqorida S, pastda, demak S ni qafsdan tashqariga chiqarsak, V2 qo'shuv 3 V1 ga teng bo'ladi. Pastda qoladi 4 V1 V2. Slar qisqarib ketadi. Natijada 4 V1 V2 V2 qo'shuv 3 V1. Belgilaganlarimizni qo'yib chiqamiz. Ya'ni biz V1 ni V bilan belgilab olganmiz, V2 ni 2V bilan yozib olamiz. Ana endi biz yuqorida belgilash kiritganlarimizni ushbu formulaga qo'yamiz. Demak, 4 V1 ni e'tibor bering, V bilan belgilab oldik, V ko'paytiramiz. V2 ni 2V bilan belgilab oldik. Pastda yozamiz. V2 ni 2V bilan belgilab olganmiz, qo'shamiz 3 ko'paytirilgan V. Va natijada 8V kvadrat, pastda qoladi 5V. V kvadrat V bilan qisqarib ketadi. 8 bo'lu 5 V ga teng bo'ladi. Va albatta biz ushbu javobni yana boshqacha ko'rinishda yozishimiz ham mumkin. Demak 8 ni 5 ga bo'lsak, bu yerda 1.6 V ga teng bo'ladi. Demak V o'rtacha 1.6 V ga teng ekan. Keling biz yuqoridagi test topshirig'ining javoblari bilan o'zimizning javoblarimizni solishtirib ko'ramiz. E'tibor bering, bu yerda A javob variantida V, B da 3 V ga teng, D variantda 1.6 V ga teng va E variantda 1.5 ga teng ekan. Demak, to'g'ri javob varianti D variant. Shu yo'ldagi o'rtacha tezlik 1.6 V ga teng ekan. Mana bugun biz siz bilan tezlik va uning birliklari, o'rtacha tezlikka doir bir nechta test topshiriqlarini tahlil qilib chiqdik. Uyga vazifa sifatida ham sizga xuddi shunday test topshiriqlari berib boriladi. Albatta uni yozib, mustaqil bajarib boring. Bugungi onlayn repetitor ko'rsatuvimizning ushbu soni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.